Shu kunlarda Markaziy Osiyo davlatlarining ommaviy axborot vositalari vakillaridan tashkil topgan guruh Yevropa ittifoqi davlatlariga mediatur doirasida Belgiya qirolligida bo'lib turibdi. Ittifoqning Markaziy Osiyo davlatlaridagi vakolatxonalari tomonidan tashkil etilgan ushbu tashrif jurnalistlarning Yevropa ittifoqi va Markaziy Osiyo o'rtasidagi hamkorlik haqidagi xabardorligini oshirish maqsadiga qaratilgan. Xabaringiz bor, shu kunlarda Yevropa ittifoqining Markaziy Osiyo bo'yicha yangilangan strategiyasini qabul qilish bo'yicha ishlar olib borilayotgan edi. E'tiborlisi, mediatur ishtirokchilarining Yevropaga tashrifi ham aynan mana shu muhim jarayon bilan bir vaqtga to'g'ri keldi. 17 iyun kuni ishtirokchilar mazkur strategiyani qabul qilish jarayoniga guvoh bo'lishdi. Yevropa ittifoqiga kelgan media tur qatnashchilarini dastlab O'zbekistonning Belgiya qirolligidagi elchixonasi qabul qildi. Mehmonlar iliq kutib olinib, dasturxonga taklif etildi. O'zbekistonning Belgiyadagi elchixonasi tomonidan tashkil etilgan qabulda ishtirok etishdan juda mamnunman. O'zbek tomonining bunday iliq qabuli samimiyat belgisi deb o'ylayman. Ayniqsa O'zbekistonda bu yil Qozog'iston yili deb e'lon qilingani mamlakatingizning do'stona munosabatlaridan darak beradi. Mening nazarimda ushbu mediatur Markaziy Osiyo mintaqasining Yevropa ittifoqi tashqi siyosatidagi ishtirokini ta'minlash, bizning media hamjamiyatimizda mintaqalararo hamkorlik haqidagi bilim va xabardorligini oshirish uchun juda yaxshi imkoniyat. Mazkur dastur ommaviy axborot vositalari vakillarining nafaqat professional mahoratini oshirish, balki dunyoqarashini ham kengaytirishga xizmat qiladi. Tur qatnashchilarini yana bir sovg'a qarshi oldi. Elchixonada O'zbekiston badiiy ijodkorlar uyushmasi a'zosi rassom Husniddin Ato tomonidan fotokorgazma tashkil etilib, unda ijodkorning bir qator sara asarlari joy olgan. Mehmonlar rassomning ijod mahsulidan bahramand bo'lishdi. O'zbekistonning Belgiya qirolligidagi elchixonasi o'zbeklarga xos mehmondo'stligini yana bir bor namoyon etdi. Markaziy Osiyo davlatlaridan kelgan media tur qatnashchilarining dastlabki manzili ham aynan mamlakatimizning qirolligidagi elchixonasi bo'ldi. Mana biz ham to'g'ri aeroportdan keldik. Oldinda tur qatnashchilarini juda qiziqarli tadbirlar, Yevropa ittifoqining siyosiy institutlariga tashriflar kutmoqda. Albatta, bu haqda yangiliklar dasturimiz davomida yoritib boramiz. Dilafruz Kulmatova Benilyuks davlatlarining Belgiya qirolligidan maxsus UzReport News dasturi uchun tayyorlandi.